Joriy yilning 2-dekabr kuni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkib uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi bo'lib o'tdi. Dastlab xalq konstitutsiyasi bilan xalqchil davlat sari mavzusida Andijon davlat universiteti milliy g'oya huquq ta'limi kafedrasi katta o'qituvchisi Manzura Sodiqovaning ma'ruzasi tinglandi. Unda yangi tahrirdagi konstitutsiyamizda xalqimizning yangi O'zbekistonni barpo etish bo'yicha orzu umidlari va intilishlari o'z aksini topganligi hamda davlat rahbarining bu boradagi dadil siyosiy qadamlari jamiyatimiz hayotining barcha jabhalarida tub islohotlar uchun yanada keng yo'l ochganligi alohida ta'kidlandi. Mavzu yuzasidan berilgan savollarga mutaxassis tomonidan javoblar berildi. Shuningdek, ortilgan immunitet tanqisligi sindromi kasalligi epidemiologiyasi va profilaktikasi mavzusi yuzasidan ham Andijon viloyati OITSga qarshi kurashish markazi epidemiologiya bo'limi mudiri oliy toifali shifokor Kamoliddin Mamatov tomonidan xodimlar uchun kerakli va hayotiy tavsiyalar yetkazildi. Ma'naviyat va ma'rifat darsi ishtirokchilari tomonidan OITS kasalligi bo'yicha berilgan turli savollarga atroflicha javoblar qaytarildi. Bundan tashqari, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining alohida farmoyishiga asosan respublika miqyosida o'tkazilgan a'lochi kinolog ko'rik tanlovida shaxsiy birinchilik va qurollarni to'liqsiz qismlarga ajratish hamda yig'ish turi bo'yicha faxrli birinchi o'rinlarni qo'lga kiritgan jamoat tartibini saqlash boshqarmasining kinologiya bo'linmasi xodimlariga birinchi darajali diplom hamda qimmatbaho sovg'alar tantanali ravishda topshirildi. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilamiz. Shu bilan birga korrupsiya illatiga qarshi kurashishda boshqa hamkasblarga o'rnak ko'rsatib kelayotgan xodimlar ham boshqarma boshlig'ining pul mukofoti bilan taqdirlandilar. O'zbekiston Respublikasi sadoqat bilan xizmat qiladi. Ma'naviyat va ma'rifat darsi so'ngida O'zbekiston 24 telekanali orqali efirga uzatilgan tahlilnoma ko'rsatuvi barcha shaxsiy tarkib e'tiboriga namoyish etildi. Assalomu alaykum. Efirda tahlilnoma darsi.